Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Jose Mourinho Rimdan olib ketishmoqchi. Saudi Arabistonning Al-Ittihod klubi Portugaliyalik bosh murabbiy Nuno Espirito Santosning iste'fosidan keyin uning o'rnini egallaydigan mutaxassis qidirmoqda. Santoning lavozimdan olinishiga jamoasining Osiyo Chempionlar Ligasida Iroq jamoasiga yutqazib qo'ygan sabab bo'ldi. Bu mutaxassis o'tgan yili jamoani mamlakat chempionligiga olib kelganda, jurnalist Rudi Galetti'ning yozishicha, saudiyaliklar asosiy nomzod sifatida Roman boshqarayotgan Jose Mourinho'ni tanlagan. Mourinho ilgari Real Madrid'da Karim Benzema bilan ishlagan. Fransiyalik forward Real Madrid'dan ketgandan keyin Al-Ittihod safiga qo'shildi va hozir bu jamoaning yetakchi o'yinchisi hisoblanadi. Roma'da 2021-yilning yozidan beri bosh murabbiylik qilayotgan Jose Mourinho'ning amaldagi shartnomasi mavsum oxirida tugaydi. Tajribali mutaxassis rimliklarni Yevropa Chempionlar Ligasiga olib chiqishni uddalay olmadi. Shu bois rahbariyat u bilan hamkorlikni uzaytirmaslikka qaror qilgan. Assalomu alaykum. Mana minoksillarni 10-15, undan tashqari Germanskiy Minomax kompaniyasini 15% undan tashqari 16% minoksillarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar hoziroq buyurtma beramiz. Yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shu yerga kirasizlar. Pike Barcelona prezidenti bo'ladimi? Sobiq futbolchi javob berdi. Kataloniyaning Barcelona klubi sobiq markaziy himoyachisi Gerard Pike jurnalistlardan kelajakda klub prezidenti bo'lasizmi degan savolga javob berdi. Siz Barcelona prezidenti bo'la olasizmi? Men buni istisno qilmayman, lekin hozir bu mening rejalarimda yo'q. Men bu haqda ko'p o'yladim. Prezident bo'lish uchun siz ko'p qurbonliklar qilishingiz kerak. Hozirda men bu haqda umuman o'ylaganim yo'q. Bu juda qiyin, chunki siz yutganingizdan ko'ra ko'proq yo'qotasiz. Hech qanday iqtisodiy va boshqa manfaatlarsiz klub manfaati uchun hamma narsani qo'yasiz. Men bu variantni faqat aloqa tufayli ko'rib chiqaman, chunki men klubga juda ko'p qarzdor ekanligimni his qilaman. Klub men uchun ko'p narsa qildi, dedi ispaniyalik sobiq futbolchi. Hollandning agenti Santiago Bernabeu'da paydo bo'ldi. Bu nimani anglatadi? Manchester City hujumchisi Erling Hollandning vakili bo'lgan futbol agenti Rafael Pimenta Santiago Bernabeu'ga tashrif buyurdi. Pimenta Realning Braga'ga qarshi o'yinda paydo bo'ldi. Men Maxwell va Granera bilan birga o'yinda bo'ldim. O'tgan mavsumda Real Manchester City bilan o'ynagandan ham kelgan edim. Holland transfer borasida muzokaralar olib borilmoqdami? Yo'q, bunaqa narsa bo'lmagan, deya ijtimoiy tarmoqlarda Rafaelning so'zlaridan iqtibos keltirmoqda jurnalist Fabrizio Romano. Erik ten Hag barchasiga qizil kartochka aybdor. Manchester United bosh murabbiyi Erik ten Hag Yevropa Chempionlar Ligasi 4-chi turda Kopengagendan ushlangan mag'lubiyat haqida gapirdi. Menimcha qizil kartochkagacha biz juda yaxshi o'ynadik. U hamma narsani o'zgartirdi. O'yin boshqacha bo'ldi. Darhol ikkita gol o'tkazib yubordik. Agar to'liq kuch bilan o'ynaganimizda bunday bo'lmasdi. Chetlatish shafqatsiz qaror edi, chunki Rashford aniq to'pga o'ynaganda. Hakamning o'z ishonchi komil emas edi. Shuning uchun u VAR'ni ko'rib chiqishga bordi, deya ten Hagning so'zlarini iqtibos keltirdi BBC Sport nashri. Santos nega jahon chempionatida Ronaldoni zaxirada qoldirganini aytdi. Murabbiy o'sha paytda katta tanqidlarga uchraganda, Portugaliya terma jamoasi sobiq bosh murabbiyi Fernando Santos Qatarda o'tkazilgan jahon chempionatida Cristiano Ronaldoni nega zaxirada qoldirgani haqida gapirdi. Futbolchi guruh bosqichida o'yinlarda boshlanish tarkibidan joy olgan, keyin esa zaxirada qolishni boshlagandi. Janob Santos, Ronaldo bilan qanchadan beri suhbatlashmayapsiz? Bu boshqa masala, biz gaplashmayapmiz. Qachon oxirgi marta suhbatlashganimiz esimda yo'q. Qatardan ketgandan beri gaplashmadik. Men Ronaldo bilan juda quyuq munosabatim bor edi. Ishdan tashqari shaxsiy munosabatlar ham. Men Qatarda strategik qaror qabul qildim. Siz buni tushunishingiz kerak. Men uni dunyoning eng zo'ri deb ataganman. Rostdan ham shunday, biroq Qatarda Ronaldoning faoliyatidagi og'ir palla edi. 2022-yilning ikkinchi yarmi uchun u juda yomon o'ynadi. Hammasi uning oilasidagi vaziyatdan boshlandi. Bu narsa Ronaldoga og'ir ta'sir qildi. Sport taraflama ham shunday bo'ldi. Cristiano mavsum oldi tayyorgarligini o'tamadi. U 2 oy mashq qilmadi. Keyin Ronaldo MU'ga qaytdi, biroq uni deyarli maydonga tushirishmadi. Mendan Ronaldo yaxshi formadami deb so'rasangiz, men ha deb aytaman. U har doim shunaqa edi. Natija va tanaga e'tibor berish bo'yicha hech kim Ronaldoga yeta olmaydi. Shaxsiy ko'rsatkich bo'yicha u eng zo'ri edi.
Ko'pchilik bu o'ynamasi kerak deb hisoblagandi. Uning ritmini his qilish bo'yicha o'sha payt Ronaldo eng yomon ahvolda edi. Unda ritm yo'qolgandi. Jahon chempionatidan oldin uning ritmini tiklashga urindik. Jahon chempionining boshida ham bunga harakat qildik. Ronaldoga aynan ritm yetishmasdi. Qolgan barcha narsa joyida edi. Alohida sinab ko'rilsa, Ronaldo istalgan o'yinchidan yaxshiroq ko'rsatkichlarni berardi. Men esa strategik tomondan ish ko'rdim. Jahon chempionining dastlabki o'yinlarida uni sinab ko'rdim. Keyin esa jamoaga ko'rsatkichlar yaxshiroq kimdir kerak deb o'yladim. Ammo Ronaldo baribir jamoa uchun muhim o'yinchi edi, deydi Fernando Santos. Barcelona Robert Lewandowski'ni qiziqish borida MLC yoki Saudiya Arabistoniga sotib yubormoqchi. Hujumchi Robert Lewandowski Barcelona'ni tark etishi mumkin. Katalon klubi polshalik forwardning o'rniga yoshroq hujumchi sotib olish niyatida. Shu sababli Robertni sotib yuborish variantini o'rganib chiqmoqda. Lewandowski xizmatlariga MLC va Saudiya Arabistoni klublaridan qiziqish borligi ma'lum qilingan. Kylian Mbappe kech qoldik. PSG hujumchisi Kylian Mbappe Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichida Italiyada Milan jamoasiga qarshi o'tkazilgan o'yindagi mag'lubiyatdan keyin o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Uchrashuvda mezbonlar 2-1 hisobda g'alaba qozondi. Mag'lubiyat har doim og'ir bo'ladi. Biz xafamiz. Safardagi uchrashuv og'ir bo'ladimi? Buni bilmayman. Biz g'alaba qozonish uchun bor imkoniyatimizni ishga soldik, o'xshamadi. Ikkinchi golni urishga harakat qildik, lekin juda kech qoldik, dedi Kylian Mbappe. Guruhda 4 o'yinda 7 ochko jamg'argan Dortmundning Borussia klubi yetakchilik qilmoqda. PSG ulardan 1 ochko kam jamg'argan. Milan Parijliklarni mag'lub etgandan keyin ochkolar sonini 5 taga yetkazdi va keyingi bosqichga chiqish imkoniyatini saqlab qoldi. Abbosbek Fayzullayev Yevropadan yaxshi taklifni rad etmaydi. Fayzullayev Rossiya Premier Ligasidagi faoliyatini yaqinda boshlaganiga qaramay, ketma-ket 2 marta CSKA futbolchilari o'rtasida sentyabr va oktyabr oylarining eng yaxshi o'yinchisi deb topildi. Legionerning muxlislar o'rtasida o'tkazilgan so'rovnomalarda katta farq bilan g'alaba qozonganini alohida e'tirof etish kerak. 20 yoshli hujumkor futbolchimiz o'yinni muxlis mutaxassislar, futbolchilar, murabbiylar baholab bormoqda. Mo'jiza CSKA himoyasi. Abbosbek biz uchun muhim o'yinchi, u juda aqlli, tezkor futbolchi, Fayzullayev gollar va assistlar bilan jamoaga yordam beryapti. Men Fayzullayevni yorqin kelajak kutayotganiga aminman, dedi braziliyalik legioner Yevgeniy Aldoni. CSKA sobiq futbolchisi Fayzullayev transfer CSKA uchun eng yoqimli surpriz bo'ldi. Ular bu o'yinchining kelajagini ko'zlab olib kelgan. Abbos endi 20 ga to'ldi. Fayzullayev bo'y-bas jihatidan jismoniy ko'rsatkichlari kamtaroq bo'lishi mumkin, lekin keyingi paytda namoyish qilayotgan o'yini yuqori darajada. Abbos armiyachilarining hujum chizig'ini o'zgartirib yubordi. U tezkor, mohir, gavdasining kichikligiga qaramasdan yakka kurashlarda g'olib chiqyapti, har gal to'pga birinchi yetib kelyapti. Fayzullayevni to'p bilan ishlash mahoratini alohida ta'kidlash kerak. U hamma ishni katta tezlikda bajaryapti. O'yinni keskinlashtirishga usta ekan. Eng muhimi bu futbolchi qizg'anchiq emas, o'zi gol urish uchun yoki jamoadoshga to'p uzatishi mumkin. Bir so'z bilan aytganda jamoaviy o'yinchi. Menimcha hozir Abbos CSKA'ning eng zo'r futbolchisi. U yanada o'sishni istayman. Fayzullayevning salohiyati katta ekaniga ishonchim komil. Hozir ajoyib o'yin namoyish qilyapti, ammo bu bilan to'xtamasligi kerak. Fayzullayev qishda Yevropaga ketishi mumkinmi? Bu uning qo'lida qanday takliflar borligiga bog'liq masala. Agar futbolchining o'zi va agenti CSKA'ning Yevropaga ketishi uchun tramplin deb bilsa, hozir hech kim kuchli ligalarda keladigan yaxshi taklifni rad etmaydi. Chunki Abbos ham faoliyatini rivojlantirishni istaydi. U CSKA uchun juda muhim o'yinchiga aylanib bo'ldi, dedi sobiq futbolchi. Valeriy Gazayev, taniqli murabbiy. Keyingi o'yinlarda Abbosbek Fayzullayev yaqqol ajralib turibdi. Bu futbolchi kun sari emas, balki soat sari o'syapti. Agar shu tarzda mehnat qilishda davom etsa, kelajagi porloq bo'ladi. Fayzullayevning salohiyati qanday? Uni ortiqcha maqtashdan yiroqman, lekin bor gap shu. Abbosning aqli va oyog'i tez ishlaydi. U bir zumda qaror qabul qildi. Tez yugurib ham aniq va nozik pas bera oladi. Bu juda qimmatli sifatlar. Fayzullayev o'ziga nisbatan talabchanlikni yanada oshirish va funksional tayyorgarlik ustida ishlash kerak, dedi Rossiyaning eng mashhur murabbiylaridan hisoblangan Valeriy Gazayev.